Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Mana biz aviakassamizda mana shu akamiz kelib bilet oldi. Sankt Peterburg Buxoro yo'nalishi bo'yicha. Aka, biletni qanchaga oldingiz? Mana biletingiz. Ana biletni ana Erkinjondan oldim. Erkin parvoz biletlari 16 ming so'mga 10 avgustga to'lab berdilar biletni. 23 kilo bagaj. 8 kilo. Aviakassasidan kelib biletni olib sog'-salomat uylaringizga borib kelaman. Yana registratsiyalari ham juda yaxshi ekan. Men registratsiya qilganman. Juda hammasi to'g'ri chiqqan. Kimga agar 3 oylik original registratsiya bo'lsa, bazada turadigan registratsiyalar kerak bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilasizlaring. WhatsApp orqali pasportlarni tashlash mumkin yoki kelib mana shu yerda mana printerlar bor, serkopiya qilib oladi danilarni, tamom. Bir haftani ichida registratsiya chiqadi. Ha, akajon, sizga yaqinda palat Hayırlı olsun. Rahmat yiğitler. Sizlere küçük kuvvet, omad versin. Rahmat akın.